2019 yılda Ilıqala tumanında təşkil qilingan axborot kitobxona markazi bugünkü kunda 8000 nafar aholiga xizmat ko'rsatib kelmoqda. Jami 30000ga yaqin kitoblar mavjud bo'lgan kitobxonaga tashrif buyursangiz, uning bitta xonasini ham bo'sh ko'rmaysiz. Kitobxona ayni paytda o'quvchilari bilan to'la, ayniqsa umumiy o'rta ta'lim maktablarida tahsil olayotgan o'quvchilar qishki ta'til uzaytirilganligi sababli uylarida bekor o'tirmasdan bo'sh vaqtlarini ushbu markazda o'tkazishmoqda. Barcha turdagi, xususan badiiy, tarixiy va ta'lim, pedagogika yo'nalishidagi kitoblar kitobxonlar tomonidan mutolaa qilinadi. O'quvchilar o'zlari istagan kitoblarni olib o'qishlari mumkin. Shuningdek, hozirgi texnologiya asrida kitoblarning ham elektron turi ishlab chiqarilgan va ushbu elektronlashtirilgan kitoblarni aholiga yetkazish maqsadida kitobxona markazining maxsus sayti ham faoliyat yuritmoqda. Unda sayt a'zolari tomonidan so'ralgan kitoblar elektron shaklda boriladi. Bu ham albatta doimiy yonimizda yuruvchi telefonlarimizdan to'g'ri maqsadda va samarali foydalanishga xizmat qiladi. Muhtaram prezidentimizning tashabbusi bilan 2019 yil Ilıqala tuman axborot kutubxona markazi o'z faoliyatini boshladi. Bizning Ilıqala tuman axborot kutubxona markazida 30000dan ortiq kitoblarimiz mavjud, badiiy adabiyotlarimiz va siyosiy adabiyotlarimiz ham mavjud. Bizda 8000dan ortiq faydalanuvchilarimiz bor. Axborot kutubxona markazimizda o'quv zalimiz ham mavjud. O'quv zalida har bir odam o'zi kelib, o'sha o'quv zalida bor mavjud kitoblarni olib foydalanishi mumkin. Va bizning Ilıqala tuman axborot kutubxona markazining sayti mavjud. Saytda uyingizda o'tirgan holda kitob buyurtma berib, u kitobni o'zingiz onlayn tarzda olib o'qishingiz ham mumkin. Dar haqiqat respublikada ijtimoiy iqtisodiy sohani isloh qilishning hozirgi sharoitida axborot kitobxona faoliyatini rivojlantirishning maqsad va vazifalari mamlakatda amalga oshirilayotgan o'zgarishlarga va xalqaro amaliyotga mos bo'lishi zarur. Shu munosabat bilan fuqarolarning axborotdan erkin foydalanish bo'yicha konstitutsiyaviy huquqlarini, shu jumladan milliy qadriyatlar va jahon madaniyati, amaliy va fundamental bilimlardan bahramand bo'lishini ta'minlaydigan aholiga axborot kitobxona markazi ko'rsatishning sifat jihatdan yangi tizimini yaratish, kitobxonalarda saqlanayotgan milliy madaniy merosni asrab avaylash va boyitish, axborot kommunikatsiya texnologiyalarini keng joriy etish hisobiga axborot kitobxona muassasalari faoliyatini tashkil etishni takomillashtirish ustuvor vazifaga aylanmoqda. Bu esa axborot kitobxona faoliyatiga kitobxonlarga xizmat ko'rsatish, fondlarni to'ldirish va saqlash, kitobxona jarayonlarini avtomatlashtirish, ilmiy tadqiqot va tashkiliy uslubiy faoliyat, kadrlar tayyorlash, qayta tayyorlash va rag'batlantirish, xalqaro hamkorlikni kengaytirishga jiddiy ta'sir ko'rsatish imkonini beradi. Aholiga axborot kitobxona xizmati ko'rsatishni yanada takomillashtirish, axborot kitobxona muassasalari faoliyatini rivojlantirish maqsadida tashkil qilingan ushbu Ilıqala tuman axborot kitobxona markazi nafaqat kitobxonaning o'zida o'quvchilarni jalb qilmoqda va balki bir qator korxona tashkilotlarga tashrif buyurib, u yerda kitoblar ko'rgazmasi tashkil qilish orqali tumanimizda kitobxonlar sonini oshirish moqda. Kuni kecha ham tuman ichki ishlar bo'limida kitoblar ko'rgazmasi tashkil qilinib, ichki ishlar bo'limi xodimlariga kitobxona faoliyati haqida ma'lumot berib, yo'lga qo'yilgan yangi imkoniyatlari haqida tushuntirishdi. Ichki ishlar bo'limida faoliyat yuritayotgan xodimlar ko'rgazmali kitoblarni ham shu yerning o'zida o'qib, kitobxonaga a'zo bo'lishdi. Zero kitobxona bu nur xonadir.